Ketti, bismillahirrahmanirrahim. Mene. Hazır eki? Hı hı. Mene yerilerdi. Mene eki? Mene. Birinci karım bu gel, mene yavaş. Yavaş mene. Mene bağır. Kinliler mene, kinlileri yeni bir vakitte. Sosikeleri zor. Sağımları ki yaş bollayım, sağ uğradı diyeyim ona hazır eki. Mene. Mene orka yerilerdi, mene. Huda kalırsa bir hattelik var mı? Huda kalırsa. Mene. Aga aga kelish qolsa shuni bir qapdan ichida tug'dib beraman. Tug'dirib ham beraveraman kelish. Berasiz? Ha, kelish qolsa tug'dirib beraveraman oddiy. Men chunki shaharli odamni tug'dirish kesal. Mana xolisda kelishsa tug'dirib beraveraman. Narxi kelishsa bo'ldi. Mana bu birinchisi. Birinchisiga bu. Mana birinchisi, yo ikkinchisi ham ko'rsatasiz ichkarida. Mana tuqqan variant. Bu bo'g'oz varianti. Mana yuzini ko'ring. Yuzlari ham chiroyli. Kelgan mana xolisda bir telefon ochib ko'rsatdi bu. G'unajin bo'lasiz. Mana bo'lasiz g'unajin. G'unajin. Birinchi xolim bu. Mana sherigi. Lekin mana u yog'idan, bu yog'idan farqi yo'q mollarni, okey? Xolagan joyingizni aylanib o'tish. Bemalol mana sog'omlari mana tushishlari, okey, ko'ryapsizmi mana nomiga? Unaqa qattiq emas yelinlari, okey? U yog'idan, bu yog'idan farqi yo'q. Xolisi ortiga o'tirib olib, mana qasiga sog'sinli. Mana yuvosh variantda mana. Takror o'shani potizura bu. Mana bunisi kichkinasi, ikkinchisi ham boyiga birinchisi aka. Bu tuqqan variant mana bolasi o'zining. Yalavat ona bola. Yaqinda 2 soat bo'ldi yo'llashlar tushib oldi. Toppa toza tushdi. Kelishib qolsangiz, Alloh nasib qilsa aka, bilaylik halol insonlar tug'dirib beradilar, gap yo'q. Ha, tug'dirishga agar qiynalarga sharoitlar bo'lmasa, tug'dirib chiroyli qilib beraveramiz. Mana bunaqa aplikalarni tegiga sepib qo'yadilar, bemalol bola. Bu 2 soat bo'ldi, 1 soat bo'ldi. 2 soat bo'ldi. 2 soat bo'ldi. Yo'llashlar toza tushdi lekin. Ruchnoy bo'lmadi, o'zi tushdi. Yo'q, yo'q, ruchnoy emas. Aka, ruchnoy bo'lsa ruchnoy deyman, bilasiz. Toppa toza tushdi. O'zi tushdi, xudo xolasa, keyingisiga bemalol o'zi qochasiz. Xudo xolasa. Nasib qilsa ketdi. Mana zo'r hammasi, bu raddomimizda bo'ldi.